Kechagi dasturimizda aytgandik, 500 mingdan ortiq o'zbekistonliklar Amerika Qo'shma Shtatlarida yashab, istiqomat qilib faoliyat olib borishyapti. Mustaqilligimizning 33 yilligi munosabati bilan Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh qarorgohida bayram shodiyonalari o'tkazildi. Jarayonlarni kuzatayotgan muxbirimiz Ruxsora G'ofurova Nyu-York shahridan hikoya qiladi. Nyu-York shahrida joylashgan Birlashgan Millatlar Tashkilotining bosh qarorgohida yurtimiz mustaqilligining 33 yilligi bayrami munosabati bilan qabul marosimi uyushtirildi. Bunda ishbilarmon doira vakillari, diplomatlar hamda faol vatandoshlar ishtirok etdi. Rassom Xurshid Nazirov Amerikada 10 yildan buyon istiqomat qiladi. Shu yillar davomida u bir necha xalqaro ko'rgazmalarni tashkil qilishga ulgurdi. Gursog'intini shu nima dedi, o'zimni ijodga iloji boricha bag'ishlab. Yani milli narsalarni ishlashga harakat qilaman. Miniatyura sohasida ijod qilaman. Mana shu narsa masofani yaqin qilganday bo'ladi men uchun. Umid Ismatullayev Nyu-York shtatida o'zbeklar jamiyati rahbari. Uning fikricha, yaqin yillarda o'zbeklarning asosiy qismi nufuzli kompaniyalarda ishlashni boshlaydi. O'zi o'qimaydi, shu qiyin ishda ishlayapti hozir, lekin farzandini yaxshi institutlarda, yaxshi joylarda, Amerikaning eng yetuk universitetlarida o'qiyotgan farzandlarimiz juda ko'p. 20 yil vaqt beringlar, 15 yil vaqt beringlar, kongressmenlar chiqadi O'zbekistondan hali bu davlat. Yirik kompaniyani rahbarlari chiqadi. Shuning uchun biz ishlayapmiz. Amerikada istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz Mustaqillik bayramini olisda bo'lsa-da, katta shodiyona bilan qarshi olishmoqda. O'zbekchiligimiz bizani qalbimizda, bizani oilamizning ichida har doim bor. Buyuk O'zbekistonimizni, jannatmakon O'zbekistonimizni 33 yil mustaqillik kuni bilan yurakdan, chin ko'nglimdan tabriklashga ruxsat bergansizlar. Diyorim meni qalbimda. O'zbekiston davlati men jonim dilim hisoblanar. Ruxsora G'ofurova, Inomjon Ametov, Markaziy studiya uchun.